Dunyodagi eng kuchli, eng aqlli, eng chiroyli prezidentlar top 8 taligi. Jigarlarim, kimki vatanini yaxshi ko'rsa, prezidentini yaxshi ko'rsa, mana shu videoga bitta подписка, лайк, комментария, репост bosib qo'ysin, jigarlarim. O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Turkmeniston, Ozarbayjon, Turkiya, Afg'onistonlik birodarlarim, bovurlarim, jigarlarim, ko'pchiliklar 1 million bo'la olmading deb ustimdan kulayapti. Mana shu video 24 soatda ichida 1 million layk yig'sa, jigarlarim, Abdush yana bitta чётко video qilaman. O'rta Osiyo, Turon birlashishini butun dunyo his qilishini xohlayman va bu prezidentlarni, bu davlatlarni bayroqlarni qo'yishimdan sabab, jigarlarim, hammamiz bir tug'an bo'lib birlashib, bir-birimizga поддержка da bo'lishdi. Doimo musulmon ekanligimizda, bir-birimizga поддержка dan qochmasligimizda butun dunyoga isbotlab qo'yaylik, jigarlarim. Jonlaring sog' bo'lsin, addush hurmatdasizlar.